Assalomu alaykum, e'tiboringiz markazda o'zining so'nggi yangiliklari va ma'lumotlari ila Sport News informatsion dasturi bugungi dasturimizda. Osiyo Chempionlar Ligasi 1/8 finalida Navbahor o'z uyida Al-Ittihodni qabul qilib 0-0 hisobda durang qayd etishgan edi. Namanganning Navbahor jamoasi Al-Ittihodga qarshi uchrashuv uchun Jiddaga jo'nab ketishdi. Xabaringiz bor, 22 fevral kuni Navbahor Al-Ittihodga qarshi javob uchrashuvida ishtirok etadi. Shu sababli namanganliklar kecha tongda Jidda tomon yo'l olishdi. Eslatib o'tamiz, jamoalarning Namanganda bo'lib o'tgan uchrashuvida 0-0 hisobda durang natijasi qayd etilgandi. Biz Navbahor jamoasiga omad tilagan holatda keyingi videoroliklarimizga o'tamiz. O'zbekistonning yana bir ko'zga ko'ringan klublardan biri va mehnatkash jamoalardan biri bo'lgan Nasaf Al Ayn'ga qarshi javob uchrashuv uchun Birlashgan Arab Amirligiga jo'nab ketdi. Nasaf Osiyo Chempionlar Ligasi 2023-2024 nimchorak bosqichi birinchi uchrashuvida qarshida Birlashgan Arab Amirligining Al Ayn jamoasi bilan 0-0 hisobini qayd etgan edi. Kecha qarshiliklar javob uchrashuvida maydonga tushish uchun Birlashgan Arab Amirligiga jo'nab ketishdi. Eslatib o'tamiz, Al Ayn'ga qarshi javob uchrashuv 21 fevral kuni soat 21:00 da boshlanadi. Qarshining Nasaf jamoasiga omad tilagan holatda keyingi videoroliklarimizni boshlaymiz. Yevropaning ko'zga ko'ringan murabbiylaridan biri bo'lgan Zinedine Zidane yozda murabbiylikka qaytishga yaqin, unga Yevropaning top jamoasi aloqaga chiqdi. Zinedine Zidane 3 yillik tanaffusdan so'ng yana ishga qaytishi mumkin. U faoliyatini Germaniyada davom ettirishi mumkin. Ma'lumotlarga qaraganda Bavariya rahbariyati allaqachon fransiyalik murabbiy bilan muzokaralarni boshlab yuborishgan. Nemis jamoasi ayni vaqtda natijalardan norozi va amaldagi murabbiy Thomas Tuchelni tez orada yoki yozda iste'foga chiqarishni reja qilishmoqda. Eslatib o'tamiz, Bavariya so'nggi 3 uchrashuvda mag'lub bo'ldi. München jamoasi Germaniya Bundesligasida Bayerdan 8 ochko ortda qolishmoqda. Shuningdek, Yevropa Chempionlar Ligasi bahslarining nimchorak final bahsining ilk uchrashuvida Latsioga 1-0 hisobda mag'lub bo'lishdi. Tuchelning faoliyatiga omad tilagan holatda Zinedine Zidane'ni ham kutib qolamiz. So'nggi kunlarda o'zbek futbolida juda ham ko'p shov-shuvlarga sabab bo'layotgan O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi buxgalteriyasida 350 ming dollarni o'zlashtirib O'zbekistondan qochib ketgani xabar qilingan buxgalter haqida ma'lumotlar keng tarqalayotgan edi. Ushbu ma'lumotlar bo'yicha tashkilot holatni o'rganayotganini ma'lum qildi. O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi tashkilot buxgalterining katta miqdordagi pulni o'zlashtirib O'zbekistondan qochib ketgani haqidagi xabarlarga munosabat bildirdi. Tashkilotning xabariga ko'ra, UFO buxgalter 350 ming AQSh dollarini taxminan 4 milliard so'm o'zlashtirib Turkiyaga uchib ketgani qayd etilishi unga qarshi ish ochilganligi haqida ma'lumotlar tarqaldi. UFO matbuot xizmati ushbu holat o'rganayotganini ma'lum qilib, ommaviy axborot vakillaridan tekshirilmagan va hali tasdig'ini topmagan ma'lumotlarni tarqatmaslikni so'radi. O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi joriy yilning 19 fevral kuni ommaviy axborot vositalarida tarqalgan ma'lumotlar bo'yicha quyidagilarni bildiradi. UFO tomonidan holat yuzasidan o'rganish ishlari olib borilmoqda. Ommaviy axborot vakillaridan tekshirilmagan va hali tasdig'ini topmagan ma'lumotlarni tarqatmaslikni so'raymiz. O'rganish ishlari yuzasidan tegishli xulosalar chiqargach, natijasi bo'yicha qo'shimcha axborot beriladi, deyiladi tashkilot xabarida. Mayli nima bo'lgan taqdirda ham shunday tashkilot xodimlari va o'zbek futboliga to'siq bo'layotgan shunaqangi bir insonlar uchun qonuniy choralar ko'rilishini so'ragan holatda bugungi videoroliklarimizga yakun yasaymiz. Keyingi videoroliklarda ko'rishguncha xayr, sog' bo'ling, salomat bo'ling.